Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy universiteti jurnalistika fakultetida Turkiy davlatlar tashkiloti doirasida tashkil etilgan ulug' adib Alisher Navoiy nomidagi xalqaro mukofot sohibi Chingiz Aytmatov tavalludining 94 yilligiga bag'ishlangan Chingiz Aytmatov Turk dunyosining suyukli farzandi nomli ilmiy amaliy konferensiya bo'lib o'tdi. Tadbirda universitet rektori Imom Majidov O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi raisi O'zbekiston xalq shoiri Sirojiddin Said, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zosi Qozoqboy Yo'ldoshev, yozuvchi va tarjimon Vafo Fayzulloh, jurnalistika fakultetining professor o'qituvchilari hamda 100 ga yaqin talabalari ishtirok etdi. Konferensiyani Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy universiteti rektori Imom Majidov ochib berdi. Shundan so'ng jurnalistika fakulteti dotsenti Ahmadjon Meliboyevning Chingiz Aytmatov Turk dunyosining suyukli farzandi nomli ma'ruzasi tugallandi. Anjumanda adib ijodining O'zbekistonda o'rganilishi, asarlarning nashr etilishi haqida so'z yuritildi. Bundan tashqari ushbu konferensiyada O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi raisi Sirojiddin Said jurnalistika fakulteti talabalariga va universitet axborot resursiga 20 dan ortiq kitoblar jamlanmasini sovg'a qildi. Shuningdek, Chingiz Aytmatov ekspozitsiyasiga Turkiy davlatlar tashkiloti doirasida tashkil etilgan Alisher Navoiy nomidagi xalqaro mukofotni topshirdi. Tadbir davomida Qozoqboy Yo'ldoshev Chingiz Aytmatov asarlarida milliy va umum insoniy qadriyatlar uyg'unligi, Vafo Fayzulloh Chingiz Aytmatov qissalaridagi inson taqdiri to'g'risida ma'ruzalar o'qishdi.